Alloh azza va jalla aytadiki, namozni o'zim bilan bandam orasida ikkiga bo'lib qo'ydim, ikkiga ajratdim. Yarmi menga, yarmi bandamga. Qarang, agar banda alhamdulillahi robbil alamin desa, Alloh azza va jalla bandam menga hamd aytdi, shukr aytdi deydi ekan. Banda ar-Rohmanir Rohim desa, Alloh azza va jalla bandam menga sano, maqtov aytdi deydi ekan. Banda maliki yawmiddin desa, Alloh azza va jalla bandam meni ulug'ladi deydi ekan. Banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Alloh bu men bilan bandam orasidagi narsa, bandam nimani so'rasa beraman deydi ekan. Agar banda ihdina sirotal mustaqim, sirotal ladina an'amta alayhim g'oyril mag'dubi alayhim valaddallin desa, Alloh aytar ekan, bular bandamga xos, so'raganini berdim deydi ekan. Nasoiy rivoyat qilgan ushbu hadisda, azizlar. Demak, namoz o'qiyotganimizda mana shuni his qilishimiz kerak. Har bir aytgan oyatimizdan keyin Alloh azza va jallani javobini ko'z oldingizga keltirib namoz o'qing. Inshaalloh mana shunday o'qigan namoz bizlarni fahsh ishlardan, munkar ishlardan qaytaradi.